Hammaga salom. Bugun buxgalteriya kasbini egallashning 5 sababini bilib olamiz. Birinchidan, bu kasbni hamma egallashi kerak, ya'ni hamma uchun foydali bo'ladi. Ikkinchidan, bu kasbda karyerani o'sish bo'ladi. Uchinchidan, bu kasbni masofadan turib ham ishlashingiz mumkin. Va to'rtinchidan, bu kasbda albatta o'rganish uchun ko'p vaqt talab qilinmaydi. 3 oy ichida bemalol bu kasbni mukammallashtirishingiz mumkin. Va nihoyat oxirgisi, bu kasbda yaxshi maosh olishingiz mumkin. Bular buxgalteriya kasbini egallashning 5 ta sababi edi. Agar siz bu kasbni egallamoqchi bo'lsangiz, Data o'quv markaziga tashrif buyuring.